Muborak. Ey yor jonim, san birla Ofarin. Assalomu alaykum, ustoz. Har bir ko'rishmaylikchi. Va alaykum assalom. Ulug'bekjon, Ulug'bekjon. Ustoz, yaxshimisiz? Salomat, salomat. Aziz qochib qoldi, rosa meni og'ridi. Mikrofonga. Qochib qoldi efirda. Mikrofon gapiring, mikrofon gapiring. Ana. Payshanba kuni ertalab sizlar aytdilaringda, Ha, to'g'rimi? ha, biz aytdik. Ko'rib o'tiribmiz. Ha. O'shan keldingizmi? Ustoz mazalari qochib qoldi, o'zi men Yo, mazza yaxshi. Yo'q, unaqa deb. Kamol o'tib ketib qoldi. Man boshqa narsani aytdim. Kamol o'tib ketib qoldi. shuni deyishdida. Xavotir oldingizmi? Dushanba kuni borishim kerak edi. Yo'q. Ha, bu dushanbagacha man tuzalishim kerak edimi keyin mana Joningiz shamol. sog' bo'lsin. Qaraysiz? Zo'r. Charchamang. Ha, Qoyilman. Hurmatli azizlar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli Zo'r TV kanali muxlislari, ertadan salom ko'rsatuvidan jonli efir muxlislari. Sizlar bilan ko'rishib turgandan xursandmiz. Bu insonni tanigansizlar ham, tanib qoldinglar. Mashhur bo'lib ketdingiz. Ha, o'zi.